Og'aynilar, mana navbatdagi pechkamiz ishtixonga o'rnatdik. Pechkamizni hozir klientga yoqib berish jarayoni. Mana o'tini. Mana bu o'rnatilishi. Bu arka tarafi. Arka taraf ko'rinishi bu. Ha, zal qari bir 10 metr bor. Shu 10 metrlik zalga nasib bo'lsa inshaalloh issiqlikni yetkazib beradi. Bu birinchisi, ham bu yoqda ikkinchisi bor. Mana bu ikkinchisi. Ha, qizishni boshladi o'zi bu, tutayapti kraskalari. Bir sira qurib tutib oladi. Mana og'aynilar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bunisini oldi tarafi. Oldi taraf ko'rinishi.